Real Madridni prime davrini ko'rishga tayyormisiz? Unda shu videoga like bosib, kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Qani bo'lmasa, ketdik. Real Madridni prime davrini tuzamiz. Darvozaga biz Casillasni qo'yamiz do'stlar. Va himoyaga birinchisiga Ramos, ikkinchisiga esa Pepe'ni qo'yamiz do'stlar. Va Marcelo qanotga va ikkinchi qanotga esa Carvajal. Himoyamiz уже tayyor. Yarim himoyadan boshlaymiz. Casemiro do'stlar va uni yoniga Kroos, Modric juftligi, Modricni qo'yamiz va Kroos. Yarim himoyamiz ham tayyor. Endi hujum uchligini tuzamiz sizlar bilan. Qani bo'lmasa ketdik do'stlar. Hujumga biz qo'yamiz Bale. Eng kuchli kartasi va KFga Hoji Karim Benzema va Ronaldoni qanotga qo'yamiz. O'sha paytlar Ronaldo o'rtada o'ynagan, lekin qanotga qo'ysak ham bo'ladi. Ko'rishlar mumkin. Real Madridni tarkibi tayyor do'stlar. Maksimal like bosinglar va keyingi klubni yozib ketinglar.